Qaranglar, sizlarga savol beraman. Agar to'g'ri javob bersalaringiz, $100 beraman. Qanaqa? Nechinchi sinf o'qiysiz? 11da. 11da. Xo'p, ikkidan birga uchdan bir qo'shsak nechi bo'ladi? Ikkidan birga? Uchdan bir qo'shsak. Ikkidan birga uchdan bir qo'shsak? Aha. Bolalar, qatnashasizlarmi, yo'qmi? Boshqa savol bering. $100lik savol. Matematikada emas faqat. Matematikman deyman, blogerman. Matematikada bermang. O'rgataymi oson usulni? Xo'p, o'qishga kirishni xohlamaysanmi Toshkentga? Samarqandga kiramiz. Samarqandga kirasizlarmi? Zo'r, gap yo'q. Xo'p, qaranglar. Qaysi sohaga topshirishdan qat'iy nazar matematika bo'ladi. O'sha uchun sizlarga master klass ko'rsataman. Kasrlarni qo'shish, ayirishni eng oson usulini. Umuman matematikani bilmaysiz, to'g'rimi? Xo'p, qarang. Ikkidan birga beshdan uchni qo'shish uchun eng oson usuli, buni qo'shish uchun kapalak usuli o'rgataman, qarang. Ikki bilan uch ko'paytiramiz. Olti, bir bilan besh ko'paytiramiz. Besh, ikki bilan besh ko'paytiramiz, 10. Qo'shish bo'lsa, qo'shish yoziladi. Tamom. Oltiga besh qo'shsak, 11, tagidan 10 yoziladi. Tushundingizmi? Ayirishda ham xuddi shunaqa kapalak usuli. Ikki bilan uch ko'paytiramiz. Olti, bir bilan besh ko'paytiramiz. Besh, tagi ikki bilan besh ko'paytirib qo'yamiz, 10. Ayirish bo'lsa, bu yoqda ayirish qo'yiladi. Beshdan oltini ayirsak, kichkina sondan katta son ayirganimiz uchun minus bir. Pastda 10. Ko'paytirishda eng oson usul, qaranglar. Birni uchga ko'paytiramiz. Uch, ikkini beshga ko'paytiramiz, 10. Tamom, yoziladi. A bo'lishda bo'lsa, eng oson usul strelka bilan mana birni beshga ko'paytirib bosib qo'ying. Aha, birni beshga ko'paytirib bu yoqqa yozamiz. 5 bo'ladi. Ikkini uchga ko'paytirib bu yoqqa yozamiz. 6. Tushundingizmi? Ha, ko'paytirib yozamiz. O'rgandingizmi? Qalay o'rgatar ekanman? Endi bitta ana shundan savol beraman. Agar yaxshi o'rgangan bo'lsangiz, pul beraman. To'g'ri javob topsangiz. Qarang. Ikkiga. Ana shuni javobini topib bering qani menga. Qani? Ikkidan birga qo'shamiz, bir tarafini shu ko'paytiramiz ikkidan birga. Ha, o'rgatganim bo'yicha. Topinglar, chiqqan mashg'ulotlarim. Man qaysi maktabga kelganman o'zi? Anavi, siz repetitormisiz? Ha, repetitorman. Qayerda o'tasiz? Toshkentda. Borasizlarmi? Boramiz. Shu yerda oching. Boramiz. Nasib, xo'p. Nima qilyapsiz? Ko'paytiraman ikkalasini? Pullik bo'lmaydi agar o'rgatsam. Mayli. Maylimi, o'rgataymi? Mayli. Xo'p, qarang. Kalla juda yaxshi ekan. Qo'shishda shunaqa, lekin eng asosiysi birinchi ko'paytirish bajariladi. Esingdan chiqmasin, tushundingizmi? Ko'paytirishda mana bu ikkalasini birinchi ko'paytira oling. Uchdan birini ikkidan birga ko'paytirsangiz, bir birga ko'paytirasiz. Bir, ikkini uchga ko'paytirsangiz, olti. Tushundingizmi? Ko'paytirib oldingiz. Ana endi bunga chiqqan javobiga, mana bu chiqqan javobga mana buni qo'shishingiz kerak. Ikkidan biri qo'shasiz. Buni qo'shish nima edi? Kapalak usuli. Buni bunga ko'paytirib, молодец, mana bu yerda 2, buni bunga ko'paytirasiz 6, ikkini oltiga ko'paytirsak 12, qo'shib bo'lsa qo'shib qo'yiladi. Ikkiga oltini qo'shamiz 8, tushundingizmi? Pastda 12 ana. O'rgandingizmi?